Munisa Rizayeva turmush o'rtog'i haqida mish-mishlarga nihoyat nuqta qo'ydi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizdan uzoqlashmang. Like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Eng tezkor va eng so'nggi yangiliklarni faqat bizning kanaldan topasiz. Munisa Rizayeva turmush o'rtog'i haqidagi mish-mishlarga nihoyat nuqta qo'ydi. Shou-biznes olamidagi eng muhokama qilinayotgan mavzulardan biri xonanda Munisa Rizayevaning turmush o'rtog'i haqidagi gap-so'zlar bo'ldi. Ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan "eri soxta, faqat ko'rsatish uchun bo'lgan" degan mish-mishlarga nihoyat o'z javobini berdi. Milliy telekanaliga bergan intervyusida nihoyat xonanda barcha gumonlarga izoh berdi. Bu gaplar mutlaqo yolg'on. Biz qonuniy nikohdan o'tganmiz. Turmush o'rtog'im haqiqiy inson. U hozir Argentinada ishlari tufayli qolgan. Men esa o'g'limning sog'lig'ini o'ylab O'zbekistonga kelishga majbur bo'ldim. Uning ichi ketib qolgandi va u yerda 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga dori berishmaydi. Shuning uchun qaytishga to'g'ri keldi. Mendan tashqari, menda ijodiy rejalar ham bor edi. Shu bilan Munisa Rizayeva nafaqat shaxsiy hayotini muxlislariga ochiq qildi, balki u haqida noto'g'ri axborot tarqatayotganlarga ham javob qaytardi. Bir so'z bilan aytganda, eri ssenariy emas, balki haqiqiy oila va haqiqiy muhabbat bor. Ijodkorning bu samimiy bayonoti muxlislar orasida katta qiziqish uyg'otmoqda va ko'plab odamlar uning shaffofligi va rostgo'yligini olqishlamoqda.